sertifikatlarımızdan mavcud G-Suite Soft ofitsialni dealer in Uzbekistan'a yozilgan. Bu eski logotipimizni bronepleonka keramika bo'yicha bizdan professionalni urvinda. Va qo'limdagi turgan apparat bu tarshometr. Avtomobilni kraskasi bor yo'qligini tekshiramiz. Tekshirayotganda ham, masalan, bollarga polirovka qilayotganda ham kerakli narsa, masalan, hozir bu 78 mikron ko'rsatyapti, zavodskoy kraskasi. Agar vdruk DTP bo'lgan yoki kraska sepilgan, lak qatlami agar kamroq bo'ladigan bo'lsa, bizani bolda o'shanga qarab polirovkani, poetapni surishadi. Endi hozir bronepleonka qilinayotgan avtomobilni borib ko'ramiz. Avtomobil polirovkadan chiqdi. Hozir bronepleonka yopishtirganmiz, yaqinroq ko'rsating. Kapotida pyatnalar umuman yo'q. Ham bu plyonka sama vastanavlishi, avtomobil qiziganda motori o'zi vastanavleniya bo'ladi. Elektromobilda savol berasizda, kapotida tegida dvigatel yo'q, qanoq qiziydi. Quyosh tushsa o'zi сразу vastanavleniya bo'ladi. Va bronepleonkani qanaqa xususiyatlari mavjud va qanaqa qilib biz yopishtiramiz? Biz bronepleonkaga misol 3 yil, 5 yil, 7 yillik garantiyali bronepleonkalarimiz bor. Koreyska, amerikansk. I bularni biz yopishtirayotgan lekaldan biz foydalanmaymiz. Biz o'zimizni kesib, ichiga qayriladi. Mana mana joy ichiga qayriladi. Chunki lekal bo'lgani ko'pincha anaqalar qarshilarda ko'tarilib ketadi. O'shaning hisobiga biz ichiga qayritiramiz. I ko'rsanglar bo'ladi, kecha kech payt boshlangan mashina uje bugun boshlay 80% mashina tayyor. Faqat tom qismi qoldi. Faqat tomi bilan oldi bamper qoldi, qolgan hamma joy tayyor. Doxli sertifikat obyektiv beradi. Do'stlarimizga qanaqadir savollar bo'lsa, bizlarni professional ustalarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Bronepleonka yoki tam tonirovka hammasi ofitsial diler hisoblanamiz. Stanı küçük kalamız.